O'zbekistonda suv nihoyatda arzon. Bir xilgi joylarda umuman tekin, mana shu suvdan pul qilishni sizlarga o'rgataman. Eng qizig'i bunaqa rangli narsamizni bitta qo'yamiz. Xolasalar mana bunday rangi ham bor. Har xil svetlar bor ekan. Bitta qo'shib qo'ysalar, ya'ni shirin suvga aylanadi, do'stlar. Bu ya'ni sezoni rosa kelyapti. Kuniga $50 dan $100 sof foyda ko'rsangiz bo'lar ekan. Eng qizig'i bu apparatimiz xolasalar avtomatlashtirilgani bor. Mana yerda knopkasi bo'ladi. Bitta bosib, bitta burab qo'ysalar, bo'ldi. Oddiy suvni pulga aylantirib yuborasiz. Gazlab qo'yishar ekan. Yo'q, menga bunaqa zamonaviy narsa kerak emas, uncha tushunmayman deyilsa, mana yerda mana ruchnoy ham bo'ladi. Bunday qilib aylantirib yuborsalar ham bo'ldi. 100 litrdan boshlab 500 litrgacha bo'ladi. Eng qizig'i 7 yoshdan boshlab 70 yoshgacha bo'lgan ayollar, opalar, yosh bolalar bemalol qilsa bo'ladi. Ya'ni nagruzkali ish emas, ya'ni og'ir narsani o'zi yo'q. Do'stlar, ya'ni bu qanaqa biznes salang, gazli suv, gazvada deyshadi. Biz o'zimiz jaydar tilda aytganda bemalol qilsalar ham bo'laveradi. Aytganimizda gazvadani ichmagan odam yo'q bo'lsa kerak, komment o'z fikrlarini qoldiringlar. Hozir biz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahriga yetib keldik, ya'ni gazli suv apparatiga yetib kelganmiz. To'liq ma'lumotni endi Sarvar Beydan olamiz. Assalomu alaykum, Sarvar Bey. Yaxshimisiz? Sizlar ishlar yaxshimi? Yaxshi. Sarvar Bey, mana aytding, ya'ni endi buni qishin yozin suv ichishadi, balki yozda ko'proq ichiladi. Sezon kelyapti. Sezon aka, martdan boshlanadi. Martdan boshlanadi. Albatta. Qachongacha bo'ladi? Xo'p, shu bilan aka sentyabr, oktyabrgacha bo'ladi aka. Bo'ladi. Endi qarang Sarvar Bey. Endi bizda o'zi sezonsiz biznes ham ko'p, lekin buniki hop mana martdan boshlanadi. 5-6 oy ham deylik. 5-6 oy ham deylik. Bu apparatni olib men foydada chiqaraman. Aka pulini bir oyda chiqarib olasiz aka. Xudo xolasa. Harakati joyiz zo'r bo'lsa, keyin mana sotuvchining muomalasi zo'r bo'lsa, ishlab chiqarayotgan siropingiz, mahsulotingiz zo'r bo'lsa, aka xaridorlar sizga kelaveradi, pulini tezroq chiqarib olasiz. Hozirgi kunda aka o'rtacha mahallaning ichida ham joy qilib berishyapti. Ashlar ham kuniga 300 ming, 400 ming savdo qilyapti. O'rtacha mahallaning ichida bo'lgan joylar. Yo'lda betidanglar endi boshqa aka ular. Xo'p, Sarvar Bey, mana agar sir bo'lmasa 300 ming, 400 ming deyapsiz. Bundan qancha foiz foyda, sof foydasi? Xo'p, agarda xo'p aka 500 ming so'm savdo qilayotgan bo'lsa aka 100 ming so'm rasxodga chiqarib olaverasiz aka. 100 ming ishchiga chiqarasiz. 100 ming o'sha birinchisi siropga, mahsulotga, ikkinchisi 100 ming ishchizga. O'ziga qolgan savdo daromad 300 ming so'm bo'ladi aka. Demak 60-70% qilsa bo'ladi. Albatta. Agar o'zi oilaviy boshlasa, demak bir 80-90% o'ziga qoladi. Sirop masalan o'zimiz tayyorlashni o'rgatib qo'yamiz aka. Undan ham ko'p qoladigan variantini qilib beramiz aka. O'zi tayyorlasa mahsulotni ko'proq foyda qolaveradi. Bularda yaxshi tomoni do'stlar, o'zimiz misol uchun reklamaga kelganim uchun aytmayapman. Bular siropi yaxshi. Ya'ni bularni oldindan biz gazvada ichganmiz. Ya'ni siropi yoqimli. Qanaqasi bo'ladi? Ortiqcha shirin ham emas, nima biz me'daga tegmaydi. Xuddi o'sha retseptlarda o'rgatiladi. O'sha Soyuz SSR'nikidan o'rgatamiz aka. Eskidan necha yil tajribaga egasizlar? Xo'p, meni dadam o'zlari 25 yildan beri shu sohadalar. Men o'zim shu sohaga kirganimga 10 yil bo'ldi aka. 10 yil bo'ldi, xudo xolasa. Zo'r. Endi Sarvar Bey birinchi bo'lib bunimizdan tanishtirsak. Bunimiz o'zi gazvada apparati ichida nima-nimalar bo'ladi? Xo'p, aka, ichida bu teleskak holat bo'ladi. Bu yetalab yuradigan varianti. Komplektimizda har doim o'z bizning naborimizda nijevka stoykamiz bo'ladi va ikkita ko'lba bo'ladi. Mana shishasi deyiladi va simistitl qo'shimchasiga moyka bo'ladi. Har qanday apparat olsa komplektda shu narsa qo'shib beriladi обязательно. Ya'ni ruchnoy ham avtomatda. Ruchnoydan avtomatda ham. Qo'shimchasiga kislorod baloni ham esimdan chiqib qoldi. Kislorod baloni ichida gazi bilan bo'ladi. Hop, kislorod balonda ham buni ham hajmi bormi, misol uchun? Kislorod balon, aka, ichida gematorik gazi bo'ladi aka. Bu degani 1,5 tonna suvga bemalol yetadi aka. Yetadi. Endi hozir men orqasiga o'taydigan bo'lsak, bitta ahamiyat bersam, konditsionerga o'xshagan narsa, shunaqa narsalar turibdi. Bularimiz nima? Qisqa ma'lumot berasiz. Qisqacha ma'lumot aka, bular tokda ishlaydi, avtomat sistemada bo'ladi. O'tga oddiy giran suvni quyiladi. Mana bu yerdan filtrlar aka kachir bitta gazlab beradi. Mana kulchatirni o'ngga burab qo'yasiz, bo'ldi. Ishlayveradi. Ertalab keladi, kulchatirni o'ngga buraydi, suvni qarab qo'yadi, bo'ldi. Kech payti o'zini o'zi regirovka qilib muzlatib, tayyor qilib chiqarib beradi aka. Zo'r. Xo'p, bezopasnost tomonlari. Bezopasnost hamma apparatimizni albatta qo'yamiz. Mana e'tibor berishingiz mumkin. Bezopasnost mana aka, mana shu mana soldatchi bo'ladi. 50% zashta qilib beradi aka. Ogohlantiradi. Ya'ni havoda o'zi chiqarib yuboradi aka. Xudo xolasa, zo'r. Xo'p, birinchi bo'lib eng arzonidan boshlasin. Ya'ni ruchnoy deyiladi. Eng arzoni ruchnoy bo'ladi aka. Mana ruchnoy bu tarafda. Bular ruchnoy saturatorlarimiz. Komplektda konditsioner bo'ladi. BK konditsioner, vatinnoy sistemada. Kislorod balon va ko'lba stoyka simistitl o'sha ko'rsatib o'tganlarimiz bo'ladi ichida. O'zimiz xo'p, saturatorimiz o'zi nijevka, germanskiy material, 3,5 ming.
old shapkasi to'rtli bo'ladi, rossiyskiy bo'ladi. Bunda hammasiga bezapasni klapni qo'yiladi aka bularda. Keyin bu yerda o'qib purt bo'ladi. Buni aylantirsanglar yengil bo'ladi aka. Bularda tok ishlamaydi, adashmasam. Bularda umuman to'k ishlamaydi aka. Ya'ni svet o'chib qolsa ham. Svet o'chib qolsa ham 2 soat, 3 soat muzda chiqarib beradi va gazlayverasiz aka. Xudo xolasa. Bu 100 litrdan boshlab necha yuz litr? 100 litrdan boshlab 500 litrgacha chiqaraveramiz aka. 500 litrgacha. Zakasiga qarab. Zo'r. Bu yonimizda hozir обычный konditsionerlar turibdi. Bu Xo'p, nimaga? aka bu zima leta bo'ladi. Tok ekan variantda qilib bering deganlar uchun zima leta variantda ham chiqarganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu ham xo'p, bu saturator ichida o'zi muzlatib beradi aka. Buni ichida mana trubkalar 100 litr suvda birdaniga muzlatadi. Bir xilga joyda 20 litr, 10 litr muzlatsa, buni 100 litr muzlatadi. Shunaqa trubka bo'ladi ichida aka. Trubkada bu avtomatik o'zi muzlatib beradi. Avtomatik o'zi muzlatib beradi. Zima leta mana. Tok kerak. Tok kerak. Ammo gazlar sistemasi ruchnoy. Mana ichida suv bor, mana qarang, yengil mana. Ovozi eshitilayotgan bo'lsa, do'stlar, zo'r. Ichida 80 litr suv bor. Bitta gazni bosimi, Gazda bu yerda davleniya hisob kitob o'lchab turadi. O'ta bezapasni keladi. Shu aytib o'tganlarimiz bor ekan. Bular ham alohida sotilaveradi. Bular alohida sotilaveradi. U kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda bo'laveradi Bu aka. kattalari, narigilar. Bular aka рабочий aka. Bular o'sha рабочий. avtomat apparat qilib berganmiz, o'rniga olib qolganmiz bularni. Рабочийlarimiz bular aka. Zo'r gapi. Endi bu yoqda umuman boshqacha yangiliklarimiz turibdi. Ha aka, bular hozir trendda bo'layotgan apparatlarimiz aka. Bu filtrli apparat, 3 ta bosqichdan filtrdan o'tadi. Ichida konditsioneri ham, saturatori ham o'zini ichida bo'ladi, o'zi muzlatib beradi. Ertalab keladi-da. Mana metrni oddiy grant ulab beriladi. Grant suvga ulab, xolasi lomki suvlaysiz. Ertalab kelasiz, kislorod ballonni ochadi-da, tunchatirda ikkitasini o'ngga burab bo'ldi. O'zi meter gradusni muzlatib, hamma yo'qni o'zi ko'rsatib beradi. Hamma yo'q shuni ichida. Ixcham do'konga o'rnatilgan variant bu aka. Xo'p, Sarvar bey, buni aytyapmiz. Hozir mana tokni narxi bizda oshyapti. Albatta aka. Xo'p, necha pul rasxod qiladi? Kuniga aka 24 soat ishlasak. Eng patali 25 ming so'm rasxod qiladi. Hozirgi kunda limitli paytda 25 ming so'm rasxod qilyapti. Biz o'zimiz hisob-kitob o'lchab ko'rganmiz aka buni. Ya'ni bu postoyanno yoniq turadimi yo qanaqadir yo'q aka, bu o'zini o'zi o'chirib yonadi aka. Xo'p aka, men bir kunda 12 soat do'kon ochsalar, do'kon egasi o'zi aka 6 soat tok rasxod qiladi xolos. Qolganiga dam olib o'zi. Konditsioner o'zi o'chib, o'zi dam oladi. Bitta asosiy narsa karcherga tok ketadi xolos. Karcherga asosan. Karcherda o'ziga tok ketadi. U bitta gazlab olgandan keyin bo'ldi, muzlatib olgandan keyin. Miyasi aqlli miyasi. Albatta aka, shiti bo'ladi. Puskator o'zini o'zi zashta qiladi aka bu yerda. Xo'p, buni narxi necha pul? Bunimiz aka do'konga olib borib o'rnatilgan varianti $1300 kami bor aka. Kam bor. Aytilish narxi xolos. $1300 ahamiyat beringlar, buni o'zi bas. Ya'ni bular bilan komplekt. Yo'q, do'konga o'rnatilgan variantda. Agarda bunaqa teleshga holatga qo'yib bering degan bo'lsalar, bunga alohida bo'ladi o'sha. Albatta aka. Do'konga o'rnatilgan. Endi buni aka arzonroq varianti ham bor. Mana shu mini bo'ladi aka. Avtomat mini deyiladi. Bu filtri yo'q. Gazlash sistemasi bir xil, ishlash sistem mexanizmi bir xil. Filtri yo'q aka buni. Ya'ni hozir ob'yomida farqi bor aka. Bu bir kunda 1,5 tonna chiqarsa, u nariga 2 tonna chiqaradi aka. Xo'p, bir kunda o'zi mana qarang, 1,5 tonna, 2 tonna deyapti. O'shan shu suvni sotib olsa bo'ladi. Aka sotib olsa bo'ladi. O'zimiz masalan do'konimiz bor, bilsangiz, mana shu Vodiydan, Farg'onadan shunaqa do'konlar bor, kuniga 3 tonna ham sotishadi aka. 3 tonna ham sotishadi. Kuniga. Endi eskidan ochishadi, keyin ularni lokatsiyasi zo'r, siropi zo'r aka. Siropi kliyentdan ham albatta. Mahallani ichida ham hozir kuniga 100 litr suv sotishyapti aka. Zo'r. Вообще zo'r. Buni summasi necha? Buni summasi do'konga olib borib o'rnatilgan komplekt $900 aka. $900. Ya'ni bu aytilayotgan narxlar bo'lsa, ahamiyat beriladi Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Narxi keyin tushib beriladi. U просто aytilayotgan narx. Foydasidan olinsalar, bo'lmasa albatta tushib beramiz. Foydasidan olin desa, aka har bittasiga $50 shuni sira tushib beramiz. Muomalasiga qarab yana qo'shimchasiga ham tushib beraveramiz. Yaxshi gapirsalar zo'r bo'ladi. Bo'laveradi. Keyingisi? Xo'p aka, bu o'sha sizlarga qanday tushuntirsam bo'ladi? Buni endi xohlasalaring ishlab chiqarishga ham ishlatsalar ham bo'ladi. Bakalar masalan o'zlaringni jazvada, brend qilib turib, brend yaratib turib, jazvadani qadoqlab chiqarsalar ham bo'ladi. Buni nimaga qadoqlash deganim, gaz o'ta kuchli qilib beradi bu. Hammasidan eng zo'r apparat mana shu aka. Gaz ko'proq bo'ladi. Haqiqatda действительно gaz kerak menga degan odamlarga mana shu narsa kuchli gazlar beradi. Bundan filtr bo'ladi. Filtr kichkina filtrchasi bo'ladi. Bu yerda отходlarni, bunaqalar suvni nimalarni ushlab qoladi. Bakirashga bemalol qadoqlashsiz bo'ladi. Bu ham avtomat sistemada. Bu yerda oddiy gran suvni quyasizda, kislorodga ulab qo'yasiz, kunchatirni bilan o'ngga burab qo'yasiz, o'zi muzlatib, o'zi chiqarib beradi. Zo'r. Gazlash aka, bunisi garantiyasi cho'tki bunga. Zo'r. Ya'ni bu qanaqa desalar, ya'ni shaxsiy brendlar, misol uchun o'zlarini shaxsiy brendlar ham qadoqlab sotsalar ham bo'ladi, gazi ancha-muncha gazli suvdan ustun bo'ladi. Albatta aka, bakarashga qo'ysa ham 4 kun, 5 kun turaveradi bemalol aka. Xudo xolasa. Zo'r. Va shu buni summasi necha? Buni summasi aka, xo'p, $1000 do'konga o'rnatilgan komplekt varianti. Zo'r.
bunimiz qanaqa ekan? Bu umuman boshqacha turibdi. Bu aka o'sha bularning nimasi aka, bunda hali tayyor emas aka. Ha, bu cho'rni Ha. holatda. Bu cho'rni holatda hali tayyor emas. Zo'r. Remontga kelgan ishi o'zi aslida Ha, bu. to'g'ri. Demak, undan tashqari, misol uchun gazvada biznes bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, qayerdadir buzilib olib, nima bo'lsa, servis xizmatlari bor. Servis xizmati bor aka. Borib o'zida kech payt 1mi 2mi farqi yo'q. Kech payt shunday borib tuzatib berib kelinadi. Mana mashinani ayol kishi olgan aka, buni bu tarafini. Ayol kishi olgan. Hozir mana apparatlarimiz 70% o'zi ayol kishi oladi bizda aka. Demak, hozir bunda asosiy narsa og'ir narsa yo'q. Og'ir narsa yo'q. Og'ir narsa yo'q. Aka mana bu ham o'qitdi o'shini mana qadoqlashnikini yotkizilgan variant aka. Ha, yonmachasi turgan. O'ta gazi kuchlisidan keladigan ayol kishi eskidan bu gazvada sotadi bu. Shunisidan yotkizib chiroyli qilib berganmiz o'ziga moslab. Zo'r, вообще zo'r. Aytganimizda alohida instrumentlar ham sotiladi. Bularda hozir tugab qolibdi. Ya'ni aytishdiki, Sarvar aka, marojna biznesi ham bor. Marojna apparatlarimiz ham bor. Marojna apparatlarimiz xo'p 2008 dan boshlab 2024-yilgacha rabochiy apparatlarimiz, rabochiy bo'lib hali urinib ketgan emas. Bitta sezon olingan, ishlatilmagan, qaytarib olib qo'yganmiz. Garantiyalar beriladi. Aka, o'sha frezerdan muzlatib chiqarib berishga garantiyasi bor aka. Bor. Xo'p, bularimizni mana men olyapman. Misol uchun gazli suvni biznesini men tushunmayman Sarvar. Bunga qancha garantiya beriladi? O'zi nimasi buzilishi mumkin? Xo'p, aka, bunda ko'proq avtomatlarimizda shit tarafdan aka, shit tarafdan bo'ladi. Endi zapchasi 70 ming so'mdan 140 ming so'mgacha bo'ladi zapchasi. Tokka ham bor. Tokka ham bor. Bunga biz asosan bu aytamiz, har bitta klientimizda to'ki zo'r bo'lsa, ishlab beraveradi. Mana sotgan joylarimiz bor, 4 yil bo'ldi. Mana bitta mashina ham aka ko'rsatib o'tingda. Mana birinchi apparatimiz aka. 4 yil bo'ldi, endi remontga keldi aka. Ha, bu 4 yil bo'ldi. Ha, bu endi yoshligimizda devo sistema bo'lgan aka. Ko'ringda. Zo'r mana bo'lsa. 4 yil bo'libdi. Shu holatda ham ishlagan-ni. 4 yil bo'lgan avtomat sistemada egasi tununkasini yangilab bering deb olib keldi. Ha, ya'ni tevalarini. Tepasini yangilab bering, korpusini dedi, aka chiroyli qilib o'zimizga qilib beramiz dedim. Mana 4 yil bo'lgan aka. Zo'r. Aytganimizda to'k rasxodi 25 minggacha. 25 ming so'm aka. Zo'r, va 25 ming so'm. Zo'r. Endi buni men sizlarga tavsiya beraman, do'stlar. Oilaviy biznes qilsanglar ko'proq qoladi. Yo'q, men 5-10 ta olib qo'yib turib, ishchilar qo'yib qo'yaman, masalan, 60-70% qolaveradi. Ya'ni ishingiz muomalasiga qarab, ishingiz yaxshi bo'lishi kerak. Lokatsiyaga. Lokatsiyaga bog'liq bo'ladi. Indamay kuniga eng kam 500 ming ekan. Bo'lmasa 100 dollargacha ketaveradi. 100 dollargacha bemalol topaveradi. Yoniga muzqaymoq apparat qo'yib olsa ham, 2 ming, 2,5 ming bemalol tushirsa bo'ladi aka. Rossiyani pulini chetda topsa bo'ladi. Bemalol Rossiyaga borish shart emas. Albatta aka. Zo'r. Menimcha hamma yoqda aytdi. Qolib ketgan narsa agar tushunmaganlar bo'lsa, pastki telefon raqamini telefon qilaverasizlar. Siropini bonus tariqasida o'rgatamiz. Qanday apparat olishingizdan qat'iy nazar bonus qilib beramiz. Sizlar masalan ko'rib turgan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan ko'rib turganlar, sizlar dilerlarga chaqiramiz. Telefon qilsalar, optim narxda olsalaring, hammasini aka chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bizda hozir Qirg'izistonda ishlayotganlarimiz bor o'zi. Boshqa viloyatlarda bo'layotgan bo'lsa ham, olsalaring chiroyli narxlarda siroplarni xilidan bor. 10 xilini o'rgatib beramiz bonusiga. Zo'r, do'stlar, demak, xolasalar ham ruchni, xolasalar ham avtomatda olsalar ham bonusiga foydasiz oldim desalar, siropini shunday bonus qilib berishadi. Siropda ham, ya'ni alindaqa emas. Oddiy sirop. Oddiy bas, juppilidan va shakarli tabiiy siropdan o'rgatib beramiz. Zo'r, maza qilib. Ya'ni sotsangiz ham ichgan odam maza qilib ichadi. Agar masalan apparat xarid qilmasdan o'zi kerak sirop degan olsa, xizmatni bersalar, uni ham o'rgatamiz. Muzqaymoqnikini ham o'rgatib beramiz, simestikini ham. Xudo xolasa, do'stlar, sizlar o'ylagan savolni yoki javobni bermagan bo'lsangiz, pastda Sarvarovning nomerini qoldirdik. Undan tashqari Telegramga kirib turib, mana shu gazli suv apparat deb turib yozsalar, to'liq ma'lumot, ya'ni olayotganlar qancha foyda qilgan shunaqa bo'ladi. Pastda nomerlarni qoldirdik. Undan tashqari mana yerdan ko'rib turibsizlar. Biz turgan joy Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, ya'ni Gagarin deyshadi ko'pchilik. Ikkinchi ko'chada turibmiz. Yozsalar, lokatsiyalargacha tashlab. Bemalol kelaverasizlar uyimizga, masalan, boshqa viloyatlardan kelgan bo'lsa, o'ylanmasdan kelaverlar, gastinistalar bor, chiroyli qilib joylab, chetda birga sirop tayyorlaymiz, qanaqa ishlashladi, qayta buzilib qolsa nima qilishni hamma yo'lda o'rgatamiz-da, bu yerdan mashina topib, sizni chiroyli qilib jo'natib yuboramiz mehmon qilib. Kelaverasizlar bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sarvar Bey, e'tibor uchun sog' bo'linglar.